Zebo? Hanımı? Men senga nima yomonlik qildim? Men seni sex boshlig'i qildim. Men aralashmasam yurardi. Tuproqqa belanib. Nurmat. Mumkin apa? Opini chaqir. O'ldirib qo'ydik deyapman, ahmoq. Juda starasi issiq qiz ekan. Menga yoqib qoldi. Qizi orqa oldini sekingina surishtiring, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Bora qoling. Odamlar, sizlar kimni qizi ekanligini juda ham yaxshi bilishadi. Shuning uchun ham hech kim sizlarga sovchi qo'ymaydi. Hammang har qiz bo'lib to'y ko'rmay o'tib ketasizlar. Baribir o'tirib-o'tirib oxiri bironta qari cholga xotin bo'lasizlar. Vaqt borda o'ynab qolmaqlar. Men bilan Toshkentga yo'q. Odam emas ekansan, iflos. Hey! İşle! Ağrımadı mı? Sotak. Oyi, men ishga ketdim. Shoshma bolam. Senga bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Qara, chiroyli qizmi? Chiroyli oyi. Men ketdim. Shoshma bolam. Qiz senga yoqdimi? Surat yoqdi. Bo'ldimi? Bu qiz hayotda suratdagidan ham chiroyli ekan. Dilraboni ko'nglimga yaqin oldim. Kim u, Dilrabo? Suratdagi qizda? Shu qizni so'rab surishtiryapmiz. Senga yoqdi? Ha, bolam. Yaxshi o'tiraman. Hola. Doktor. Siz misiz? Tinchlikmi, nima gap? Ahvolingizni tushunib turibman, hola. Hozir sizga juda ham og'ir. O'zingizni ham o'ylasangizchi.
Har kun ertalab kelib, to kechga qaytasiz. Bu bilan qizingizga yordam bera olmaysiz. 10 kundir bolam o'ziga kelmayapti. Har kuni bir o'lib, bir tirilyapman. Bolam shu ahvolda yotganda men qanday uyda o'tiraman? Yaqinlaringiz qiynalib ketdi Zubayda. Reanimatsiyaga tushganingizdan beri onangizning umri koridordagi kursida o'tyapti. Yig'laydi sho'rlik. Yig'laydi, yig'layveradi. Meditsina komada yotgan bemorni tashqi ta'sirga sezuvchanligini inkor qiladi. Ammo meni gaplarimni eshitayotganingizga ishonaman. Ochig'i sizga o'rganib qoldim. Ko'z oldimdan ketmaydigan bo'lib qoldingiz. Ammo ko'zlaringiz qanaqaligini bilmayman. Ko'zlaringizni ko'rsam deyman Zubayda. Onangiz, opa singillaringiz, o'zingiz va men uchun iltimos Zubayda, kurashing. Bilaman, siz kuchli qizsiz. Kurashing, iltimos. Oyi. Xola. Suyinchi bering, xola. Zubayda xushiga keldi. Ko'zini ochdi, xola. Ey Xudo. O'zingga shukrlar bo'lsin. Bolam ko'zini ochdi. Oyijon. Suyunchisiga jonim sadaqa bo'lsin, bolajonim. Umringizdan baraka toping. Yo'q, xola. Buni o'ylab ham o'tirmang. Sizni ichkari kirgizolmayman. Ruxsat yo'q. Jon bolam. Bir marta. Bir martagina bolamni ko'ray. Jon bolam. Iltimos, doktor. Yo'q demang. Faqat darrov chiqamiz, xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Tez chiqaman. Faqat sizga ruxsat yo'q. Qani, yuring xola. Kiraman. Hozir. Xola. Thank you.
Hala, bu yerde ko'p qololmaymiz. Yuring. Doktor, iltimos. Bolaginamni issiq taftini his qiling. Hech bo'lmasa, qo'llaridan bir ushlay bolamni. Bo'ldi, hola. Endi chiqamiz. Doktor, sizdan iltimos. Bolamni oldida ozgina turing. Qizginamni diydoriga to'ying. Hola, menga gap tegadi. İltimos, yürüyün. Yürüyün, hola. Maftuna, senga nima bo'ldi, bola? Ko'nglim aynayapti. Ko'ngling aynayapti? Nima uchun ko'ngling aynaydi? Bilmayman, oyi. Senga nima bo'lyapti, Maftuna? Bilmayman dedim, koyi. Senga dog'langan yon hidi yoqmadi-ya? Bilmayman. Bilmayman, oyi. Dilrabani obdon so'rab surishtirdik dadasi. Juda yaxshi qiz deyshyapti. Zahroga qizni kasallik varaqasini tushirib kelgin degandim telefonga. Endi kasal bo'lmaydigan odam bor ekanmi? Issiq jon. Og'irroq kasali bo'lsa-chi? Unda nima qilasan? Voy, tavba deng dadasi. Tavba deyishga majbur qiladigan ish qilish kerak emas. Ay. Issiq jonmisha. Chaqir Zahroni. Hop. Yo'q, xuddi ko'nglingni aynitdimi? Nima uchun aynitadi? Nima uchun yaramas qiz? Undan ko'ra o'lganim yaxshi emasmidi? Erga tegmagan qiz. Xudoyim, xudoyim. Homiladormisan? Gapir. Gapir. O'zim ham bilmayman, oyi. Kim? Kim u? Ayt, kim? Men aytgan ishni bajardingmi? Bajardim, xo'jayin. Dilrabo bilan bir poliklinika hisobida turamiz. Doktorlar tanish. Dilraboni siz uchun surishtirayotganimni aytgandim.
Doktorning o'zi kasallik varaqasiga nimalar yozilganini tushuntirib berdi. Nima dedi? Qizni og'irroq kasali yo'q ekanmi? Dilrabo sog'lom xo'jayin. Urug'ida nasl quva degan kasal bilan og'riganlar yo'q ekan. Voy. Mana o'zingiz eshitdingiz. Yaxshi oiladan, o'qimishli, odobli, sog'lom qiz ekan. Nima qildingiz, dadasi? O'g'ling nima deyapti? Suratini ko'rsatgandim, yo'qdi deganday bo'ldi. U deganday bo'ludi, bu deganday bo'ludi. Xuddi onangga o'xshab mijg'ovlanasan-a. Farhoddan yana bir marta so'ragin. Hammasi hal bo'lganda tag'in aynib o'tirmasin. Xo'p, dadasi. Zahraxon, siz ishingizga bora qoling. Xo'p. Mahliyo. O'tiring, oborib qo'yaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz shu yoqqami? Ha, men ham shu yoqqa. O'tiring. Aleyküm assalom. Tinchlikmi? Nima gap? Opa, siz uyga kiravering, hammasini tushuntirib beraman. Bo'pti. Mahliyoxon, men shu yerda kutib turaman. Siz bilan kelganim opam eshitsa, jahollar chiqadi. Iltimos sizdan, Mahliyo. Injener yigit mi bu? O'sha. Uni nega uyimizga boshlab kelding? Men boshlab kelibmanmi? Uyga qaytayotganimda yonimda mashinasini to'xtatdi. Shu tomonga ketyapman deganiga mashinasiga o'tirgandim. Maftuna opamda zarur gapi bor ekan. Yana qanaqa zarur gap? Men qayoqdan bilaman, opa? Tinchlikmi, opa? Ko'zlaringiz qizarib ketibdi. Tinchlik. Bizdan yashirmang, opa. Yig'laganingiz shundoqqina bilinib turibdi. Zubayda opamga nafasini shamol uchursin. Zubayda o'ziga keldi. Ko'zlarini ochdi. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Unda nega yig'ladingiz? Xursandligimdan. Opa, sizni kutishyapti. Kim? Menda ayb yo'q, opa. Opamni jahlar chiqadi desam ham, qo'yerda qo'ymay, olib keldi. Nimaga bu yerga keldingiz? Bemavrid kelganini bilaman. Lekin sizdan telefon raqamini o'zgartirib ham qutila olmadim. Endi nima qilay? Qishloqdan boshlab ketaymi? Maftuna. Keting bu yerdan.
Siz menga keraksiz. Sizchi? Menga kerakmikansiz? Shu haqda o'ylab ko'rdingizmi? Keting dedim. Umuman boshqa qo'ng'iroq qilmang. Uyimga umuman kelmang. Tushundingizmi? Ko'zimga ko'rinmang, keting. Keting. Hech kimga kerak emasmiz. Siz menga keraksiz. Men sizga keraksiz. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Tinchlikmi bolam? Tinchlik. Akmaljon ko'rmaydi. Uxlab qoldimi? Seni kutib-kutib oxiri uxlab qoldi. Nimadandir xafa ko'rinasan bolam? Xafa emasman oyi. İşte... Muammolar chiqib qoldi. Ha. Mayli, sen o'tirib tur. Ovqatingni suzib chiqaman. Shart emas, oyi. Qornim to'q. Yaxshi dam oling. Shoshma. Dilrabo, menga ham, dadangga ham ma'qul. Ertaga sovchilikka bormoqchi edim. Boraveraymi, bolam? Boravering. Ey! Çakkan çakkan işle! İmilleme! Hurra mı be? Esselamu aleyküm. Abiyen kayırdı. Yüde. Opanga ayt. Menga qo'ng'iroq qilsin. Aytmayman. Nima? Agar menga qo'ng'iroq qilmasa, seni ishdan bo'shataman. Bu birinchidan. Ikkinchidan, menda opanga tegishli bo'lgan bir narsa bor. Bu narsani boshqa odam ko'rmagani ma'qul. Shu gaplarimni opangga yaxshilab yetkaz. Tushundingmi? Tezroq ishla.
Siz ham tezroq qimirlang. Xo'p. Pochang nima dedi, Mahliyo? Yana qanaqa pochcha? O'ylab gapiring, Fazilat xola. Voy voy ey. Opang bilan oshiq-moshiqligini butun zavoddagilar biladi-yu. Yo seni xabaring yo'qmidi? Yo bo'lmasam anavi injener yigitni pochcha qilmoqchimisan? Yaxshimisan? Hech qayering og'rimayaptimi? Biz yaxshi yuribmiz. Maftuna fen tashqarida. Doktor ichkariga qo'ymadi. Seni yo'lakda kutib o'tiribdi. Zumrat opang dalaga chiqyapti. Mahliyo zavodda. Zebo esa har doimgidek uyda. Ha, İkromjonam yaxshi bo'lib ketdi. Onagining o'rqilsin bolajonim. Sen bizdan xavotir olma, xo'pmi? Biz hammamiz yaxshimiz. Xola, kelishgandik-ku. Yig'lash mumkin emas. Xo'p. Bo'ldi endi. Onagining o'rqilsin. Hozir Zubaydani to'liqtirib qo'yamiz. Ketdik. Faqat sen yaxshi bo'lib ketsang bo'ldi, bolam. Yana kelaman. Yuring xola. Sen hech narsani o'ylama qizim, xo'p? Biz hammamiz yaxshimiz. Xola. Bo'ldi. Senga nima bo'ldi, bolam? Nega xafasan? Siz dadamga xotin bermoqchimisiz? Voy. Akmaljon, bu gapni qayerdan oldingiz? Begzod tortog'im bor-ku. O'sha aytdi. Voy. Begzod o'rtog'ingizga bu gapni kim aytibdi? Buvim buvisiga aytgan ekan. Voy. Ertaga o'g'limga xotin beraman. Salimani og'zida gap turmaydi-da. Shu mushtay bolaga ham shu gaplarni aytadimi? Salima buving meni gaplarimni noto'g'ri tushunibdi. O'sha xotin uyimizga kelsa, dadam men bilan uxlamaydilarmi? Dadang doim sen bilan yotadi, bolam. O'rtog'ing bilmasdan gapirib qo'yibdi-da. Men de xonamda yotmayman. Dadamning xonasida uxlayman. Bo'lmasa o'sha xotin dadamning xonasiga kirib yotib oladi. Xo'pmi, bujon? Xo'p, bolam, xo'p. Xo'p. Hech kimni onasidan ayrilmasin ekan. Shunaqa. Odamlar har narsani gapiraveradi, Abdulla aka. Maftuna sizlarga nima yomonlik qildi? Mahliyochi. Maftuna haqida Fazilat topa topib kelgan mishmishdan boshqa yomon gap eshitdinglarmi? Eshitdinglarmi yo'qmi? Voy, tovba qildim men. Sex boshlig'i paytida sizlar uchun qancha harakat qildi. Sizlar yaxshi maosh olinglar.
Yaxşı sanatoriyalarga borib dam olinglar deb qancha yilib yugurdi. Endi o'zi yo'qni ko'zi yo'q bo'ldimi? Kayfiyatingizni tushirmang Farhodjon. 5 barmoq baravar emas. 10 ta yaxshi odam yig'ilgan joyda bitta ikkita g'alamislar ham bo'ladi-da. Yuring, ishlarimizni davom ettiraylik. Mahliyo, singlim. G'ibachilar gapiga quloq solma. Ular hali Maftunani qadriga yetishadi. Ammo unda kech bo'ladi. Mayli, ilojini qilamiz. Anna aytay. Jonim bola. Uxlab qolgin. Anna. Baxtimga sen. Uxladimi? Dadasini kravatada uxlab qoldi. Endi doim shu yerda yotaman deydi. Sho'rlik nevaramga qiyin bo'ldi. Hali Farhod uylansa nima bo'ladi? Ochig'i Akmaljonning gapini eshitib, sovchilikka ham borgim kelmay qoldi. Shirin xola, ko'nglingizni bo'lmang. Farhod aka ertami kechmi baribir uylanadi. Qolgan umrini yolg'iz o'tkazmaydi-yu baribir. Hay, bu yog'i ham bor. Mayli, siz Akmaljondan xasir bo'lib turing. Uyqudan uyg'onganda meni topolmay chirqirab yurmasin. Bu yog'ida xotirjam bo'ling. Ha, yaxshi borib keling, Shirin xola. Mayli. Mayli, siz nevaram yonida bo'ling. Men tez qaytaman. Begona ayolni hidi kelyapti. Hech qisi yo'q. Yangisini sotib olarmiz. Oy, tinchlikmi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Yo'q, yaxshiman, bolam. Shunchaki biroz charchabman-da, qizim. Zubayda opam yaxshi ekanmi, oyi? Aha. Zubayda opang yaxshi. Xudo xohlasa 2-3 kundan keyin oddiy palataga olishar ekan. Bugun negadir hamma g'alati. Maftun opamni ham kayfiyati yo'q. Opa, bugun ovqatni siz qilasiz. Kecha o'zim osh qilaman deb go'shtni to'g'rab xonangizga qamalib oldingiz. Qizim, ovqatni bugun men qilaman. Sen ishlaringni qil. Hop, hop. Bora qol. Shirin xola, Dilraboni uydagilar nima deyishdi?
Açığı bunçalık soğuk kütüb oladı deyip öyleme gendim. Hüddü biz kar sorup çıkandık. Kızının onasının çıkrası açılmadı. Nima uchun? Bilmesem. Odat bo'yicha qiz sovchilarga ko'rinish berish uchun choy damlab kirish kerak edi. Dilrabonning o'rniga kineys choy damlab kirdi. Qizini so'rab kelganini aytdingizmi o'zi? Ha, aytdim. Onasi qizimni hali uzatmoqchi emasman dedi-yu. Gapni kalta qilib qo'ya qoldi. Nega bunday qilishdi? Hali ham tushuna olmayapman. Voy, men ham tushuna olmadim. Voy. Dilrabona onasi, gap so'zi shirin, aylanib o'rgiladigan ayol. Sizlarni bunaqa sovuq kutib olganiga hayronman. A, yana borib ko'rish kerakmi-ki, Shirin xola? Menimcha endi foydasi yo'q. Zumrat? Zumrat? Hoye. Menga qara bolam. Yonimga kel. Labbe oyi. Mahliyo ishdan qaytmadi, bolam? Yo'q hali. Qorong'i tushyapti, bolam. Shu paytgacha qayerda yurgan ekan-a? Men qayerdan bilay, oyi? Kelayotgandir, xavotir olmang. Xavotir olmang deysan-a? Ha, qiz bola narsa bo'lsa. Bor bolam, singlingni yo'liga chiqib tur. Yo'lda qo'rqib netib qolmasin. Meni namoz vaqtim bo'ldi. Darro borib qara. Xo'p, oyi. Ey, bo'laman, bo'laman. Bismillah rahmonir rahim. Zebo! Zebo! Ha, opa? Ko'chaga chiqib qaracha. Mahliyo kelyaptimi yo'mi? Uf. Oyim sizga aytdilar, opa. Men daladan charchab qaytdim. Oyoqlarim qaqshab boryapti. Chiqib qaray qol, senim iltimos. Aha. Ish buyurmoqchi bo'lsangiz iltimos. Boshqa payt chaqib olishga ustasiz. Bora qol. Xo'p. Qo'pol. Hammasi menga ish buyuradi. Endi bunisi qayerda yuribdi ekan? Obbo. Qayerda yuribdi bu qiz-a? Uf. Oye, men suv olib kelaman. Oy qiz. Qayoqqa? Ketdi. Nima ishingiz bor? Zaharsan, Zebo. Nima yana tepki yegis kelib qoldimi? Yo'q. Qorong'i tushib qoldi, shunga so'rayapman. Darrov jahling chiqadi. Mayli, arizla men. Mahliyo opam telefonni ko'tarmayapti. Shunga oldiga ketayotgandim. Aha, istasang birga borib kelish mumkin. Sang mas mumkin bo'lsa deng. Yuring. Shoshma. Hozir. Hozir kelaman, oyi. Zebo, taklifni o'ylab ko'rdingmi? Qanaqa taklif?
Ochig'i bir o'zi bo'lganda bilardim. Zebo, shu ikkinchi ko'prik qildi-da. Kuchim yetmadi. Yapma, qo'y yuvor. Yo'q, aka. Qo'y yuvor deyapman senga. O'z qo'lingni. Mana, so'ramas seni. Yo'q. Senga aytyapman, qo'y yuvor. Fazila, sizni tushunyapman. Sizga og'ir. Hech kimni boshiga farzand dog'i tushmasin. Ha, kayfiyat yaxshi edi. Shashtimni qaytarib, rasvo qildingiz. Shashtingizni qaytaradigan nima ish qildik, Shokir aka? O'shdan ish kel chiqdimi? Nima-nima, lekin feeling o'zgarmabdi. O'sha shaddod, tili achchiq, fazilatsan.